Yesha qo'y. Hoy, ey! Yesha qo'y. Hoy, ey! Yesha qo'y. Hormanglar ustalar, hormanglar. Keldingizmi, shef? Qorin yesha qo'y. Hoy, ey! Bo'p ketdi-yu. Endi yo'lda shashlik pishishini kutib qolib ketdik-da endi. Nima deysizlar? Xotin, bo'l, ustalarga dasturxon yoz, obed tayyorla. Nima bu shashlik? Nesi qilyapsan shashlik-ku? Erkak kishiga 3 marta omad beriladi degan-ku. Nobodo bittasini ishlatib qo'ymayapmiz, ami? Ollaring, menga anaqa qiyma meniki tegmanaman, yirtaman tegsalarni. Anu makaronga o'xshargan shashlik. Ha, vallahi olinglar, osh bo'lsin, osh bo'lsin. Shef, keling o'zingizdan. Yo'q, men boya shashlik kutib qolib ketdim dedim-ku. O'shani yeyapmiz biz, olinglar. Zato omadimiz o'zimizda qoldi. Davay, ollan. Shef, mana qani obkatkadan chiqdi. Devorni nima qilaylik? Abo'y qilaylikmi yoki atachentami? Abo'y qilasan-da, atachentani nima qilaman? Abo'ylarga eskirdi. Atachenta olsam. Abo'y qil bo'ldi. Men aytganim degan, deganim degan.